qonun ustuvorligi va el osoyishtaligini ta'minlash, huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatlarni fosh etish ichki ishlar organlari xodimlarining kundalik vazifasi. Tabir joiz bo'lsa, hayoti mazmuni, taqdiri. Bu yo'lda ular kun-tun orom bilmaydilar. Joyi kelganda jonlarini xavf ostiga qo'yadilar. Aytish joizki, ichki ishlar organlaridagi har bir sohaviy xizmat xodimlarining o'z faoliyat yo'nalishi bor. Ammo maqsad yagona jinoyatchilikning jamiyatga tahdidini bartaraf etish. Bu jarayonda huquqbuzarliklar profilaktikasi tizimida faoliyat ko'rsatayotgan xodimlar, ya'ni profilaktika inspektorlarining o'rni beqiyos. Soha vakillari muayyan hududda fuqarolarning osoyishtaligini ta'minlash, aholiga huquqiy va ijtimoiy yordam ko'rsatish choralarini ko'radilar. İçki işler tizimida shunday gap bor. Jinoyat qidiruv bo'limi ichki ishlar organlarining yuragidir. Darhaqiqat, tizimdagi eng murakkab vazifa ularning zimmasida. Tasavvur qiling, qayerdadir ovloq bir joyda o'g'irlik yoki bosqinchilik yoxud talonchilik yuz berdi. Guvohlar yo'q, kim ziyon yetkazganligini jabrlanuvchining o'zi ham bilmaydi. Bu ishni tajribali jinoyatchi amalga oshirgani uchun iz ham qolmagan. Tabiiyki, bunday jumboqning tagiga yetish qiyin. Umuman olganda, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlarining asosiy e'tibori o'g'rilik, tovlamachilik, odam savdosi va giyohvand moddalar bilan bog'liq hamda terrorizm va ekstremizmga oid jinoyatlarni fosh etishdir. Bedarak yo'qolganlar, sud va tergovdan yashirinib yurganlarni topish ham ayni shu soha vakillari zimmasida. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimi o'tkir aql, sezgirlik, jasorat, kuchli ruhiy va jismoniy salohiyat, tahlil qilish va kirishimlilik qobiliyatlariga ega bo'lsagina muayyan natijalarga erisha oladi. Darhaqiqat, voqea joyiga yoxud tezkor tadbirga chiqayotgan xodim o'zini nima kutayotganini aniq bilmaydi. Taxmin qilishi mumkin, xolos. Yana tasavvur qiling, sodir etilgan jinoyat sabablari haqida hech narsa ayon emas. Qoldirilgan izlar va surishtiruv asosida qonunbuzarni topish kerak. Ayni shu sabab bu turdagi faoliyat bilan o'z ishining ustalari shug'ullanadi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, ko'ngilsiz holatlarni oldini olish yo'l harakat xavfsizligi xodimlarining eng asosiy vazifalaridir. Shu ma'noda soha vakillari kun-tun orom bilmaydilar. Bugun Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i Husan Qolqo'ziyev bilan yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi o'zgarishlar, yangilanishlar haqida suhbat qilishni niyat qildik. Assalomu alaykum Husan aka. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Aytingchi, ushbu yilda yo'l harakati xavfsizligi sohasida qanday bir o'zgarishlar bo'ldi, qanday natijalarga erishildi? Boshqarmamiz shaxsiy tarkibi, uning joylardagi quyi tizimi, shaxs tarkibi tomonidan yo'l transport hodisalarining oldini olish, yo'llarda haydovchi, piyodalar bilan targ'ibotchilarni o'tkazish masalasida ijobiy ishlar amalga oshirildi. Bundan tashqari xabaringiz bor, qo'shni viloyatimiz Sirdaryo viloyatida suv omborining to'g'onining o'parilishi oqibatida xodimlar ishtirok etdi. Ya'ni o'sha qo'shni viloyatdagi xalqni evakuatsiya qilish masalalarida 150 tadan oshiq avtobuslar, 200 dan oshiq yuk mashinalar jalb etilib, barcha xodimlarimiz ularni evakuatsiya masalasida viloyatimizda Mirzacho'l, Paxtakor, Do'stlik va Jizzax shaharlariga evakuatsiya qilib, kuzatuvlarni tashkil etdi. Yangiliklarga to'xtaladigan bo'lsak, Ichki ishlar vazirligi tomonidan xodimlarda har biriga bodi kameralar tarqatildi. Ya'ni haydovchi va xodim o'rtasidagi munosabatni qayd etish vositasi. Undan tashqari oldinlari protokol, ya'ni ma'muriy bayonnoma tuzilarida hozirgi kunda har bir xodimga planshetlar tarqatilgan. Ushbu planshetning qulaylik tomonlari shundan iboratki, qoidabuzar haydovchilarimizning vaqtlarini olmaslik uchun elektron jarayonda ish olib boriladi yoki bo'lmasa
yol belgilerine amal kılmasından turgan transport vasıtalarını planşet arkalı fotosuratga alıp jarimalarni belgilashlari mümkün. Xodimlarimizga bu yıl İçki İşler Vazirligi tomonidan 10 ta xizmat avto patrul mashinalari berib xizmat olib borish tashkillashtirildi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish, haydovchilar bilan targ'ibot ishlarini kuchaytirish masalalarida bizda serqatnov yo'llarimiz A376, M39 xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan 4R38, 4R40 yo'llarida maktab yo'llariga, maktab to'g'rilariga fotoradar belgisini bildiruvchi mulyajlar o'rnatildi. Buning hammasining natijasida yo'l transport hodisasi bu yil 9 oyga nisbatan o'tgan yilga taqqoslaganimizda 29% ga yo'l transport hodisalarimiz kamayishiga erishildi. Qurbonlar yo'l hodisalarimiz 13% ga erishildi kamayishiga. Va shuningdek tan jarohati olish 26% ga kamayishiga erishildi. Zafarobod, Paxtakor, Baxmal tumanlarida xodimlarga qulay sharoitlar yaratish maqsadida yangi binolar barpo etildi. Barcha jihozlar bilan jihozlangan, kameralar bilan jihozlangan xodimlar xizmat olib borish uchun yetarli sharoitlar yaratilgan yangi binolar barpo etildi. Husan aka, mana shu soha rahbari sifatida harakat ishtirokchilariga qanday bir tavsiyalar bergan bo'lardingiz? O'sha noxush hodisalar, yo'l transport hodisalarini oldini olishda bu hammasi bizga bog'liq emas, albatta. Haydovchi piyodani hurmat qilsa, piyoda haydovchini hurmat qilsa, qars ikki tomondan deydi, bir-birini hurmat qilsa yoki bo'lmasam farzandlariga bee'tibor bo'lmasa ota-onalar, albatta yo'l transport hodisalarini, noxush hodisalarini bundan-da kamaytirishga erishsak bo'ladi. Shuning uchun ota-onalardan iltimos qilib so'rab qo'ygan bo'lardim, haydovchilarimizdan bir-birimizni hurmat qilsak, farzandlarimizni nazoratsiz qo'ymasak, bunday hodisalardan kamaygan bo'ladi. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi jamoasining asosiy vazifalari ko'cha va jamoat joylarida jinoyatlarni oldini olish, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash va ommaviy tadbirlarda tartibni saqlashdan iborat. Ushbu xizmat xodimlari muayyan vaqt davomida qat'iy belgilangan yo'nalishda harakatlanib, o'z hududlarida profilaktik tadbirlarni amalga oshiradilar. Darvoqe, karantin sharoitida soha vakillarining mas'uliyati yanada ortgan. Bu haqida Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Diyor Ibragimov bilan fikr almashamiz. Diyor aka, assalomu alaykum. Karantin sharoitida jamoat tartibini saqlash borasida viloyatimizda qanday ishlar amalga oshirildi va oshirilib kelinmoqda? Baxtiyorjon, xabaringiz bor. 2020-yilda mart oyida, demak, respublika hududiga koronavirus pandemiyasi kirib kelgan bo'lsa, respublika maxsus komissiyasining qarori bilan 16 mart kuni O'zbekiston Respublikasida karantin e'lon qilindi. Va ushbu karantin bilan, demak, Ichki ishlar vazirligi va uning quyi tizimlariga bir qator vazifalar yuklatildi. Va albatta o'sha vazifalarni bajarish uchun o'sha aholi va fuqarolar o'rtasida jamoat tartibini saqlash, aholi o'rtasida shu koronavirus pandemiyasini bir-biriga, aholi bilan bir-biriga yuqib ketishini oldini olish maqsadida viloyat hamda Jizzax shahar hududiga kirib keluvchi yo'llarda umumiy 13 ta karantin blokpostlar tashkil qilindi va ushbu karantin blokpostlarda, demak, ichki ishlar organlaridan, mudofaa vazirligi, favqulodda vaziyatlar vazirligi, milliy gvardiya xodimlaridan, sanitariya epidemiologik nazorati markazi xodimlaridan iborat guruhlar qo'yilib, hamkorlikda ushbu guruhlar tomonidan uzluksiz ravishda tunu kun smenali xizmat tashkil qilindi. Mamlakatimiz rahbari, yurtboshimiz video selektorlarida berilgan topshiriqlariga asosan shu karantin tadbirlarini bosqichma-bosqich yumshatilishini hisobga olib, jamoat joylaridan, ya'ni bozorlar ishga tushdi, choyxonalar, kafe, restoranlar ishga tushirildi va albatta o'sha patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlari tomonidan aynan shu odamlar ko'p to'planadigan jamoat joylarida ham nazoratni susaytirmaslik uchun doimiy ravishda reydlar tashkil qilindi. Aholi o'rtasida niqobsiz yurmaslik, ijtimoiy masofa saqlash to'g'risida har xil targ'ibot tashviqot ishlari olib tushuntirishlar o'tkazib kelinibdi. Biz bundan keyin ham shu jamoat tartibini saqlash maqsadida shu aholi o'rtasida sodir bo'lishi mumkin jinoyatchilikni oldini olish
maqsadida bor imkoniyatimizni ishga solib, shu yurt tinchligi uchun kamar bosta bo'lamiz. Diyor aka, bugungi mazmunli suhbatingiz uchun sizga rahmat. Yana bir bor sizni 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Sog' va salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Tergov murakkab jarayon hisoblanadi. Ishga o'tkir aql, chuqur bilim bilan yondashilmasa, kimdir qonunda belgilangan jazodan qutulib qolishi, yana kimningdir haq-huquqlariga ziyon yetishi mumkin. Bejiz tergovchi huquqshunos, kriminalist, psixolog bo'lishi shart deyilmaydi. Sezganingizdek, viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi faoliyatiga to'xtalmoqchimiz. Suhbatdoshimiz esa viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Yigitali Xonnazarov. Assalomu alaykum Yigitali aka. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Siz bilan suhbatimizni tergov sohasida so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan yangiliklar xususida boshlasak. Hozirgi kunda davlat va jamiyat boshqaruvi sohasidagi islohotlarni amalga oshirish uchun jamiyatimizga zamonaviy axborot kommunikatsiya tizimlarini joriy qilish mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishning zarur sharti hisoblanadi. Shu bilan birgalikda ushbu zamonaviy axborot kommunikatsiya tizimlarini ichki ishlar organlarining tergov faoliyatini tergov qilish, jinoyatlarni tergov qilish sohasiga ham joriy qilib borish zamon talabi bo'lib qolmoqda. Ushbu talabdan kelib chiqqan holda hozirgi kunda tergov boshqarmasi, Jizzax viloyat tergov boshqarmasi va uning quyi tizimlarida bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilgan. Jumladan Jizzax viloyat tergov boshqarmasi va uning quyi tizimlarida faoliyat yuritayotgan har bir tergovchi va surishtiruvchilarning xizmat kompyuterlari AIB O'zbekiston, lex.uz kabi bir qator elektron zamonaviy elektron dasturiy ta'minotlar bilan jihozlangan. Shu bilan birgalikda har bir tergovchi va surishtiruvchilar o'z kompyuterlari orqali jinoyat ishlarida o'tayotgan shaxslarni muqaddam jinoiy javobgarlikka tortilgan yoki tortilmaganligi, ma'muriy javobgarlikka tortilgan yoki tortilmaganligini bevosita o'zining xizmat kompyuteri orqali tekshirib, ushbu ma'lumotlarni olish imkoniyatiga ega bo'ldi oxirgi kunlar vaqtlarda. Bundan tashqari, hozirgi kunda yana 31 ta xonani xuddi shunday audio va video yozuvga olish imkoniyatiga ega bo'lgan video kameralar bilan jihozlash ishlari davom ettirilmoqda. Bu ishlarning ijobiy tomoni shundan iboratki, tergovchilar bevosita o'tkazayotgan tergov harakatlari jarayonda olingan audio va video tasvirlardan kelgusida tergovda va sud jarayonlarida dalil sifatida foydalanish imkoniyatini beradi. Yigitali aka, tergov jarayonidagi o'zgarishlardan yana biri mana bunday tergov xonalarini tashkil etilgani to'g'rimi? Shu mana shu xonalar haqida ham bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Xonalarning afzalligi shundan iboratki, so'roq jarayonini bevosita nari xonadan turib tergovchi va so'roq amalga oshirish jarayonida audio va video tasvirga olinadi. Bundan tashqari gumonlanuvchi va ayblanuvchilar haqiqatni yashirishga urinishlarini qanday o'zini tutayotganligi, bu haqiqatni gapirayaptimi yo'qmi kuzatish maqsadi bu ikkinchi xonadan turib bevosita uni o'zini tutishini yuz mimikalaridan, psixologiyasidan kuzatish va uni haqiqatda shu jinoyatga aloqador emasligini tekshirish imkoniyatini beradi. Shuningdek, voyaga yetmaganlarni bo'yicha tergov o'tkazish uchun maxsus xona jihozlar ta'mirlangan. Buning afzalligi shundan iboratki, voyaga yetmagan bolalar tergovga kelgan jarayonda qo'rquvdan yoki hayajondan o'zlarini yo'qotib, haqiqatni gapira olmasliklari mumkin. Ushbu salbiy holatlarni oldini olish maqsadida voyaga yetmaganlar uchun maxsus jihozlangan xona tashkil qilingan bo'lib, unda voyaga yetmaganlar tergov jarayonida o'zini erkin, emin-erkin tutib, har qanday hayajon yoki qo'rquvni yo'qotgan holatda bor haqiqatni gapirib berish uchun ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Biz hozir Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, Jizzax shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmasi boshlig'i Rashid aka Subanqulov bilan suhbatlashamiz. Rashid aka, avvalambor sizni 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni bilan samimiy tabriklaymiz. Aytingchi, keyingi davrda, keyingi paytlarda aynan sohada qanday bir yangiliklar bor, qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Shular haqida o'rtoqlashsangiz. Bizning sohamizda asosan yangiliklardan 13-mart 2020 yilda O'zbekiston Respublikasi fuqarolik to'g'risidagi 610 sonli qonun qabul qilindi. Ushbu qonunda
6. maddasida O'zbekiston Respublikasiga 1995-yil 1-yanvargacha kirib kelgan, doimiy propiskadan o'tgan fuqarolar murojaat qilgan taqdirda ular o'sha hudud O'zbekiston Respublikasida uzluksiz doimiy yashagan bo'lishi shart. Undan keyin ularning hujjatlari o'sha bizdagi qonunning 45-chi moddasiga asosan qabul qilinib, ularga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga tan olish bo'yicha hujjatlar qabul qilinmoqda va ularga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi to'g'risida qonunga asosan fuqarolik pasportlari berilishi davom ettirilmoqda. Masalan, shu jumladan Jizzax viloyati bo'yicha bizga tahlil chiqqanimizda 1995-yil 1-yanvarga qadar O'zbekiston Respublikasiga doimiy yashash uchun kirib kelgan va doimiy qaytdan o'tgan fuqarolarimiz 716 nafarni tashkil etadi. Shulardan hozirgi kungacha 189 nafariga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga tan olinib, ularga O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasportlari berilishi ta'minlandi. Shu jumladan Jizzax shahrida 26 nafarni tashkil qiladi. Ya'ni bu bilan nima demoqchimanki, 26 nafar fuqarolik bo'lmagan shaxslarga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga tan olinib, ularga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi pasportlari rasmiylashtirib berildi. Bundan tashqari yana Jizzax shahri hududida 16 yoshga kirgan 1432 nafar litsey kollej o'quvchilariga O'zbekiston Respublikasining biometrik pasportlari rasmiylashtirib berilgan. Bu jarayon yana davom etmoqda. Rahmat. Demak, hozir bu yerda xodimlar xorijga chiqish pasportini rasmiylashtirish ustida ish olib boryapti, to'g'rimi? Xuddi shunday. Operatorimiz hozir masalan fuqaro kirib keladigan bo'lsa, fuqaroning anketa arizasini o'zi to'ldirib beradi, kitobdan registratsiya qaytadan o'tkazib, ularni bazalardan tekshirib, taqdim etishadi va ularning barmoq izlari olinadi. Demak, pasport olish uchun kelgan fuqarolarimiz, ariza bergan fuqarolarimizni pasportlari qancha vaqtda tayyor bo'ladi? Hozirgi kunda o'sha ariza bergan fuqarolarimizning xorijga chiqish pasportlari, biometrik pasportlari 13 kunda tayyor bo'lib, u yerdan davlat personal nashr markazidan jo'natilib, o'sha kelgan kundan boshlab biz fuqarolarga SMS jo'natamiz va bundan tashqari ularning har biriga telefon qilib, agar yashash joyida telefonlar ishlamay qolgan taqdirda mahallaga yoki bo'lmasa profilakt inspektorlarga ro'yxatlarini shakllantirib beramiz. Ularni o'sha orqali pasportlarni tarqatishlar olib borilmoqda. Rashid aka, bugun bergan ma'lumotingiz uchun rahmat. Kelgusi faoliyatingizda omadlar tilaymiz. Sizga ham omad tilaymiz, ishlaringizda charchamang. Sog' bo'ling. Kadrlar boshqarmasi ichki ishlar organlariga qabul qilinadigan har bir xodim mazkur tizim orqali ishga olinadi. Xuddi shunday boshqarma ichki ishlar vazirligi tizimidagi oliy o'quv yurtlariga kiruvchilarni saralash vazifasini bajaradi. Xodimlarni lavozimga tayinlash, unvonini oshirish, rag'batlantirish, davlat mukofotlari, vazirlik va viloyat ichki ishlar boshqarmasi rag'batlovlarga tavsiya etish ham soha vakillari zimmasida. Boshqarma kasbiy va xizmat tayyorgarligi mashg'ulotlarini o'tkazadi. Bu jarayonda sohaga oid bilim va malakalar, mamlakatimiz prezidenti farmonlari, oliy davlat organlari tomonidan qabul qilingan huquqiy hujjatlar to'g'risida ma'lumotlar berib borilyapti. Ichki ishlar organlari faoliyati sifati asosan kadrlar boshqarmasiga bog'liq. Boisi sohaga qabul qilinayotgan har bir xodim kadrlar boshqarmasi orqali ishga qabul qilinadi. Navbatdagi suhbatdoshimiz Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari, Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi kadrlar boshqarmasi boshlig'i Olimjon Abdullayev bo'ladi. Olimjon aka, avvalambor assalomu alaykum. Xormang. Bilamizki, mamlakatimizda barcha sohalarda bo'lgani kabi ichki ishlar organlarida ham qator islohotlar amalga oshirilayotir. Keling, suhbatimizni aynan mana shu mavzuda boshlasak. Bugun xodimlarni ishlashlari uchun qanday qulay shart-sharoitlar yaratilgan, rag'batlantirishlar va natijadorlik xususida dastlab aytib bersangiz. Barcha jabhalarda olib borilayotgan islohotlar, xususan ichki ishlar organlarining tizimlarida ham keng qamrovli va maqsadli islohotlar olib borilmoqda. Bu islohotlardan asosiy maqsad ichki ishlar organlarini xalq manfaatiga xizmat qiladigan professional tuzilmaga aylantirish. Bu borada juda katta ishlar amalga oshirildi. Xabaringiz bor, ichki ishlar vazirligi tizimlarida ham ko'pgina xizmatlarning nomlari bugun zamon talablariga, bugungi kun talablariga mos holda o'zgartirildi.
Bizde Jizzax viloyati ichki ishlar organlarida ham ikkita tumanimiz Jizzax shahar ichki ishlar organlarini muvofiqlashtirish boshqarmasi va Zomin tumani ichki ishlar organlarini muvofiqlashtirish boshqarmalariga aylantirib har bir birida 4tadan ya'ni militsiya bo'limlari tashkil etildi. Shahar militsiya bo'limlari, qo'rg'on militsiya bo'limlari tashkil etildi. O'sha bo'limlar yangi binolar qurilib, bunyodkorlik asosida yangi binolar qurilib, o'sha barcha zamonaviy jihozlar bilan jihozlandi va bugungi kunda faoliyat olib borilmoqda. Endi xodimlarimizni bugungi kundagi olib borayotgan ishlarimiz qanaqa rag'batlantirilyapti degan savolingizga bugun professional kadrlar tayyorlash, ularni malakasini oshirish, o'sha xalq manfaatiga xizmat qilish bizning rejamiz ekanini barcha xodimlar tushunib yetdi desak bo'ladi. Asosan bugun fuqarolarni huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilishda, jinoyatchilikni barvaqt oldini olishda, sodir etilayotgan jinoyatlarni issiq izidan ochgan xodimlarimiz boshqarma rahbariyati, boshqarma boshlig'imizni doimiy nazoratida va ularga o'sha qilgan ishlari uchun, xizmatlari uchun navbatdan tashqari rag'batlantirishlar olib boriladi. Shuningdek, profilaktika xizmatimizni o'sha prezidentimizni tashabbuslari bilan xizmat uylari bilan to'liq ta'minlangan. Xizmat uylari bir juda ham ko'rkam, chiroyli shu 2 sotlik joyga qurilgan hamma sharoitlari yaratilgan xizmat uylari. Uni biz bugun baralla ayta olamiz. Bugun juda ham katta sharoit yaratib berilgan xodimlarimizga. Bundan tashqari biz aytishimiz mumkin, mana bunyodkorlik ishlari shu xodimlarga sharoit yaratish uchun xizmatxonalarini, xizmat joylarini yaxshilash uchun boshqarma boshlig'ining tashabbuslari bilan tezkor ma'lumotlar bo'limini to'liq yangi bino qurib, o'sha zamonaviy texnik jihozlar bilan jihozlanib, bugun o'sha ko'chirib o'tkazildi, xizmat olib borilmoqda. Shuning bilan birga profilaktika, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xizmatini ham yangi binoga ko'chirib o'tish arafasida turibmiz. Boshqarmamizda 280 o'rinlik ma'naviyat ma'rifat zalimiz to'liq rekonstruksiyadan o'tkazib, bugun xizmatda foydalanish uchun topshirildi. Bugun to'g'risini aytganimizda xodimlarimizni ishchanlik qobiliyatini oshirish uchun, ularda fidoyligini oshirish uchun, ularda tashkilotchiligini, tashabbuskorligini oshirish uchun barcha imkoniyatlar bor deb aytsak bo'ladi. Rahmat. Shu o'rinda xodimlarning boshqa sohalardagi yutuqlari haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Ichki ishlar organlari xodimlarimizni hamma sohasi o'zining yo'nalishlari bo'yicha me'yoriy hujjatlari mavjud, o'sha o'zining yo'nalishlari bo'yicha bugungi kunda to'liq ishlar amalga oshirilmoqda. Masalan, jinoyat qidiruv xizmatini oladigan bo'lsak, bular doimiy ravishda o'sha jinoyatchilikni oldini olish va sodir etilgan jinoyatlarni o'z vaqtida och jarayonda katta ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda Jizzax viloyatida ham jinoyatchilik oshib ketmagan. Oldingi yillarga taqqoslaydigan bo'lsak, har bir sodir etilgan jinoyatlar ham o'z vaqtida ochilgan. Bu o'sha jinoyat qidiruv xizmati xodimlarining kasbiga bo'lgan mehri va o'sha vazifasini to'liq ado etishdir. Shuningdek, mana profilaktika xizmatini oladigan bo'lsak, eng asosan profilaktika xizmati xalq ichida, xalq manfaatini, xalqni bugungi kuni bilan, bugungi tashvish bilan yashaydigan xizmat hisoblanadi. Shu profilaktika xizmatini muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan va muhtaram prezidentimizni chiqqan qarorlaridagi talablarni bajarishda har bir o'sha boshqarma boshlig'imiz rahbarligida har bir rahbar, har bir xizmat rahbarlari o'sha vazifasini taqsimlagan holda ishlarni olib bormoqda. Bu har bir xizmatimizda ham o'ziga yarasha juda katta ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Men bir so'z bilan aytishim mumkinku, bizda har bir xizmatimiz bir-biri bilan bog'liq holda, bir-biri bilan o'sha yordam bergan holda ishlarni olib borilmoqda. Olimjon aka, bugungi mazmunli suhbatingiz, bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Sizni yana bir bor ichki ishlar organlari xodimlari kuni bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Kelgusi ishlaringizda omadlar tilaymiz. Rahmat. Rahmat suhbat uchun. Rahmat.
Joriy yilda ichki ishlar organlari xodimlari koronavirus infeksiyasi tarqalishini oldini olish, pandemiya tufayli iqtisodiy qiyinchiliklarga duch kelgan fuqarolarga ijtimoiy yordam ko'rsatish borasida ham faollik ko'rsatdilar. Chunonchi, soha vakillari aholi orasida koronavirus infeksiyasi tarqalishiga yo'l qo'ymaslikka qaratilgan targ'ibot tadbirlarini amalga oshirishdi. Ular tomonidan fuqarolarning karantin qoidalariga rioya qilinishi nazoratga olindi. Xuddi shunday ichki ishlar organlari xodimlari fuqarolar va transport vositalarining harakatini cheklash maqsadida yuzaga keltirilgan blokpostlarda tunu kun xizmat olib borishdi. Ularning mazkur yo'nalishdagi fidoyliklari munosib baholanmoqda. Ya'ni Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi hududiy ichki ishlar bo'limlari va sohaviy xizmatlarda faoliyat ko'rsatayotgan 50 nafar xodim O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 26 avgustdagi mehr saxovat ko'krak nishoni bilan mukofotlash to'g'risidagi farmoniga asosan taqdirlandi. Umuman olganda, joriy yilda viloyatimizda xizmat burchini o'tayotgan 3 nafar ichki ishlar organlari xodimlari orden va medallarga sazovor bo'lishdi. Koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashda har bir fuqaro mas'uliyatni his qilgan holda o'zini yakkalasa shu koronavirus infeksiyasi zanjirini uzgan bo'lardik. Har bir fuqaro o'zi uchun o'zi kurashsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Albatta jamoat joylarida, ko'chalarda targ'ibot tashkilot ishlari borilishiga qaramasdan o'zining hayoti va oilasiga befarq bo'lib karantin qoidalariga amal qilmagan fuqarolarga karantin qoidalariga amal qilish kerak bo'lgan chora tadbirlarni tushuntirishlarni olib borilib profilaktik suhbatlar o'tkazilyapti shu fuqarolar bilan. Mana shu koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashishda jonbozlik ko'rsatgan bir necha xodimlar davlatimiz rahbari tomonidan davlat mukofotlari bilan taqdirlandi. Shular orasida mening ham davlat mukofoti bilan taqdirlanganim yelkamda yanada mas'uliyat borligini anglatdi. Men bu yelkamdagi mas'uliyatni his qilgan holda yurtimiz tinchligi, elimiz farovonligi, xalqimiz osoyishtaligini ta'minlashda sidqidildan xizmat qilishga va'da beraman. Yaxshi ma'lumki, so'nggi yillarda prezidentimiz tashabbusi bilan mamlakatimizda davlat organlarining xalq oldidagi mas'uliyatini oshirish choralari kuchaytirildi. Shu ma'noda Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasida aholi murojaatlari bilan ishlash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mazkur yo'nalishdagi mas'uliyat tashkiliy boshqarmaning murojaatlar bilan ishlash bo'linmasi xodimlari zimmasida bo'lib, soha vakillari ichki ishlar organlariga qilingan murojaatlarni ro'yxatga olish, bildirilgan muammo va masalalar bajarilish muddati larni belgilash va ijroga qaratish choralarini ko'radilar. Ma'lumot o'rinda aytish kerak, joriy yilning o'tgan davrida Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasiga 7266 ta murojaat kelib tushgan va ko'tarilgan masalalar tegishli tartibda ko'rib chiqilgan. Ya'ni murojaatlarni to'liq, xolisona va o'z vaqtida o'rganish, ko'tarilgan masalaga qonunan yechim topish, boshqarmaga umid bilan kelgan har bir fuqaroni rozi qilish uchun barcha imkoniyatlar ishga solinmoqda. Qisqasi, soha xodimlari xalqimizning ishonchini oqlashga, yurt ravnaqi yo'lida fidoyilik bilan xizmat qilishga astoydil bel bog'laganlar. Qadrli ichki ishlar organlari xodimlari, elimiz sizning sharafli va mashaqqatli xizmatingizni qadrlaydi. Azizlar, xalq osoyishtaligini ta'minlash yo'lida hech qachon tolmang.